Assalomu alaykum ona O'zbekistonim, assalomu alaykum muhtaram vatandoshlar, bormisiz, omonmisiz? Barchangizga xayrli tong, xayrli kun istab, eng go'zal niyatlar bilan sizning xonadoringizga kirib boryapmiz. Bu omon-omon dastur va biz hamkasblarimiz Umida xonim, Bostixon va Kaminan Varazimov shunday sharafdamiz. Bugun ham erta tongdan siz bilan yorug' yuz ila diydor ko'rish baxti nasib etganidan juda ham minnatdormiz. Albatta, assalomu alaykum. Mana shu minnatdorlik hissi har kuni, har tongda bizda bo'ladi, chunki sizni bizga qaratilgan o'sha nigohlaringizni his qilamiz ichimizdan. Bu bizga kuch beradi, ishonch beradi va albatta mana shu kasbdan baxt topish saodatini beradi. Barchangizga rahmat aytamiz. Bugungi tongni biz bilan boshlagan aziz sadoqatli muxlislarimizga, ular shuncha tanlovlar ichida bizni tanlashadi, omon bo'ling deymiz. Bugun ham omon-omon o'z an'anasiga sodiq qolgan holda sizga a'lo kayfiyatni ulashadi. Shu bilan birgalikda kunning maroqli o'tishiga hissa qo'shadi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli teletomoshabinlar, omon-omon ko'rsatuvi hamda mening yurtim telekanalining ashaddiy muxlislari, bormisiz, omonmisiz? Har tong sizlar bilan diydorlashib juda ham xursand bo'layapmiz. Kayfiyatimiz oxirigacha, kun oxirigacha shunaqa yaxshi bo'ladi. Yana tong yotadi, yana uchrashamiz, yana kun botadi, yana tong yotadi, ozgina uxlab olamiz. Lekin hammasi bizda joy-joyida. Mana hozir uyqu haqida gap ochildi, siz ham aytdingiz. Muxlislarimiz shuncha tanlovlar, shuncha telekanal va ko'rsatuvlar turib bizni tanlaganliklariga avvalo rahmat deymiz. Va didlari, saviyalari juda yuksakligidan nishonadi. Bu paytda inson uxlashi ham mumkin edi aslida. To'ppa to'g'ri, mana uyqudan voz kechishadi. Lekin uyqudan voz kechib bizni tomosha qilib bugun shularni bir ko'ray, kimlar kelar ekan, qanday qo'shiqlar eshitar ekanmiz, kayfiyatimiz ko'taraylik degan maqsad bilan bizni tomosha qilyapsiz. Boringizga shukr. Yana bir bora azizlar, uyqu g'aflat emas Umidaxon. Uyqu hayotiy quvvatlarimizni qayta tiklanishi. O'zi uxladingizmi bugun? Juda ham kerak. Albatta. Uxladingizmi, yaxshimi? Ko'pincha ba'zi shunaqa holatlar bo'ladi, 1 soat yoki 2 soat oraliq masofa qolganda shuni o'zi yetarli bo'ladi. Izg'ish juda ham foydali o'zi ham. Haqiqat 6 soat, 7 soatmi, shu 2 soat yetadi o'zi bizga. Oxirgi bir yillikda uxlamayapmiz o'zi. Menmi? Ko'p uxlayapmanmi? Bilinyapti. Efir davomida ham mizg'ib qolyapmanmi? Mizg'ib ozgina 10 daqiqa. Yo, bugun uxlash yo'q. Uxlab ham turish kerak o'rtoqlar. Keladigan mehmonlar uxlatmaydi. To'g'rimi? To'ppa to'g'ri. Lekin orzularga erishish yo'lida aslo uxlab qolmaslik. Uxlab qolmaslik. To'ppa to'g'ri. Bir fakt bor, inson hayoti davomida 3dan 1 qismini uxlab o'tkazar ekan. Umrini, ha? 3dan 1 qismini. Oho. Unda men to'g'ri yo'lda ekanman. To'ppa to'g'ri. Nimaga deylar? Nega? Sababi charchoq bo'ladi. Juda charchagan holatda ham mana o'zim men havas qilaman. Haligi 5 daqiqaning ichida uxlab qoladi, yo'qmi? Hech qanday, har qanday sharoitda ham musiqa baland bo'lsa ham mizg'ib olishadi. Shularga havas qilaman, lekin men charchagan holatimda ham bir yarim soatdan so'ng uxlab qolaman. O'ylayman, dunyoni o'ylayman, sizlarni o'ylayman. Nima bo'lar ekan deyman. Sizlarni o'ylayman. Muxlislar. Men o'ylaydigan odam bor ekan, endi topdim. Qaysang, barchaga omonlik tilaymiz. Bu albatta hazil, lekin uyqu ham bo'lib turish kerak. Yana bitta fakt. Bizni o'ylab uxlamagan ijodkorlar ham bor. Sizlarni o'ylab bugun aslo o'sha mijja qoqmagan bizni san'atkorlarimiz bor. Bugun ular kelishadi. Kelishdi, uxlamasdan kelishdi. Keyin ular kelishdi. Lekin aytib beraman. Chunki bu fakt ayollarimiz uchun alohida ayollarni hurmatini qaratadigan. U san'atkor ham ayollarni juda ham yaxshi ko'radilar va ularga mos bo'lgan raqsbob taronalarni ijro qiladilar. Shunaqa. To'g'ri. Demak, muxlislarimizni ko'p ilhaq etmasdan, ko'p kuttirmasdan o'zimizni ham ularni davraga chorlaymiz. Bugun ham ajoyib ijodkorlar, demak, mehmon bo'lishadi. Bugun ham hammasidan boshqacha bo'ladi. Demak, sahnada Omon-omon sahnasida iste'dodli xonanda, barcha qirolichalarimizni e'tirof etib, siz kabi ko'nglini ola olgan, doim duolar bilan ijod qilib kelayotgan ajoyib xonanda, bo'ybas kichkina, lekin yuragi katta xonanda Mustafa Omon-omon mehmoni. Marhamat.
مرحمت مرحمت قدردانلار قدردانم یعنیم سه کور بستم دوستم سلامت ایرتا تانگنن کنده پوشم جراجتی امان بلسته تکنیکه سنو بلسته البته یشش کرک زوق بلند خر بر لخصان غنیمت بلند بگونگی تانگ خم منشون دای زوق لی بوسن مزگی زوق لشد اینجاد کارمز کلدلر اسلام علیکم اولم بارا اسلام علیکم خمه بزن کزت بطرگل لگه اسلام علیکم خیرلی تانگ دب قلمز کنیلی اخش اوتسن مراقلی اوتسن زور فایزلی کم بوسن دیمیز سکردیز یعنی زوق بلند فایز بلند اوتا دخون خرالی چلی یقی را که والد سیز ایشتا البته خمه خرالی چه گیلندی خمه خرخش اقلی فقط خرالی چلیمز خرال لیم یقون و خرال لر که اینگی پایت قینال بخالشت ده قمت ایت واری ابسیز مگه خواز ماشه فرصت نم فایده لن ویت بخوی انا قی یقین ده بر شناق نرسه ویلاب تاب تکی بزه نرسه دمیدیک اوین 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 ایچه ده بر چرایلی واقعیه اوین ده غالب بوگلنه بلگن که مراسم لرگه بیپول بارب قرالی چم تاران اصلا اجرا قلب گله بلن تورتله بلن شناق همه سوزیزن شناق واقعیه نه ریجه قوامز ریجه قوامز خدا خالب تیز کلده ده شو نه همه اشتراک چی ممکن؟ اینستاگرام از یوتیوب لرگه. البته شو جان لی فرق لامز، سوال جواب لامز. یاشن. شروع بترشون سکریگه. دائما حرکت تاس ازدانش تاس. این مایلنده. فری نه. مادر خلب خرسان خلشم سکریگو برابر. بگو خلما گیانسیس. یاک. شنی چی کنم؟ یک تقویتیز من سیزل ماسن. یه از دائما تقویم من کو. لکی اشانو چنام. یاش کت کنن کی سیکن کوزنیکی مراجعت سکریده. اصل باره، آنوریکیان بلالم. آنه. آنوریکیان. چه مدت کنن؟ یا تن آلش کرک مس. خارق ده وضعیت خام انسان یاش لگی نه. مستم یاش. حیات نه زاو کنوش لب خالش کرک. لیکن. این خورم. من مصطفی که اول لب خاله من. لیکن فرزند لار کوب. یکی کورنش لار می نه آنچه یاش. این نم باری کیم بلده کی چی می من. برد چی نم یوق دی. نم خاری یوق لگی. آره. فقط خارن دم است دیگه. آیاگه. دارم اگه دائم اعتبار ده. استانسی دعاسی نگیم فرزند. استادلرنو خورماتن جایگه کویاده. من کوب تنتنلرده تدبیرلرده کورمن. مصطفیان اورژانتیکن جهت لرمزم بار. شلرنو خساب کالب. انسان مادیده نیتیه کاربته. عمللر نیتلر یه کارب دیدیو. نیتی یخشه نیت تازه. شود که خدمت خلش. آفرین یا مانکت میاد. کوستی ماست. خودن که گنچه. آخری گچه بوسی. لرمزد استاد لرمز تو فایلشون اگه چرایلی جای لده چرایلی سخن لده یوروپ مس و به چرایلی و بیروشم از گه اتوانم سبب چه چون چون اولان دو آلارسیس یک تن قصه علاجیو چپانه دوستم میانه جای داره جای داره شون دای بورش که اوز ایقو سزدقه نقه شا نورم دام دایم گیده که یا که ایقو مسئله سده ما از گین ایقو بلان ارش باگم ما نگه ایقونه قدرانه دیدی، ایقون سیزلدن سوره این دیدی سیزلدن سورهش کردی درست نیدسم انچه یلدن براشو، علمش بخوگم انده بلسه سنتکار لازه کچ خورون خلش میده، ایجاد قلشده، باش قلشده حاضر بکنده، ماما تلفون بلاسه چقب انشو بلا ده هم مسیسه سلامی خوگممز، اوشانچونم اونیم تاثیر با این اوم انسانیت ده این ایخس کیگان وقت ده، خلاش کیره که بگن وقت ده، بذار خلامیم از ده، بذار کوچه ده بولم از ده، اونا که وقت ده، چون چه ایق نور وقت دام وقت بیت کن نه کیگان ایقون تابش خیم بولار کرد. استیز خلاب خلاص می یا کی نمادر خلاصی کنیم کتاب قیده بعضلر، بعضلر فیلم کورش ممکن، بعضلر خنددر موسیقی. اما سن کورم با بر خلامیم من. من اش انسان خلاشدن آلتن شنگه قله شرایط بولش کرده کن تا قرانگو بولش کرده مثلا خانده سزن چالق توچی یاروغلیک بول مسلگی کرده و گادجت لردن براس یراق راق خالد تو خلاش کرده. آبز نمقلامز. اوی قیاد کندن سون و ارنمز ده تلفن کورامز. آبز ده اش باشمز ده جایلش کن اپیفیز بیزه و خاله اینکی اونجا یاروغلیک چیه گویا کیو تان دیکه اوزن خسخلاده و انسان یه نقایت اوی خانه رکنده، خاله تو خلال مسیح. لشگیم خلامیم. اوت چقلب تامو کشیم. خلامیم و ایقوم هم پایت کیم. اش خیالش هم کیتاد. کیم نداره موسیقیش تو خلار کن. خیاطم از دم موسیقیش تو خلامیم. سبب موسیقی کویلش بلم. ایچه کرب بزونه آنالیز خلام است. ایچه ده. الان خالق توش لرن ایشتب ایقو قچه داده. کیم در سیز توی گیت کن. ازور آنوری که گرفتم. لیکن سیز اخلاق پایین است. شنا خالد بگم؟ نخو خالد
juda ko'p bo'lib turadi, ayniqsa kunduz kunlari bo'ladi, chunki kechqurun uxlamaganingizdan keyin kunduz uxlab qolamiz, lekin qo'ldan kelgancha uxlamaslikka harakat qilaman. Mana xuddi mana shunaqa vaziyatda mana va'da qilganmiz, kimasi bo'lmaydi, o'shaning uchun uxlamasdan ham kelib o'tiramiz kerak bo'lsa. Endi olimlarni aytishiga qaraganda, ya'ni tibbiyot olimlarini aytishiga qaraganda 11-12 dan keyin uxlamaslik insonni jiddiy xastaliklarga chalinishiga sabab bo'lar ekan. Ulardan biri oddiygina qon bosimi, ya'ni uni stabil ravishda buzilishiga olib kelar ekan. Buning evaziga biz otini aytmayman, qanday kasalliklar kelib chiqishini. Mana 2 kun oldin shu buzilish menda sodir bo'ldi. Qachon uxlasangiz ham mana sizlarga hozir meni jiddiy maslahatim. Alkam tabiblar aniq ekan Mustafa aka. Qachon uxlasanglar ham soat 2 bo'ladimi, 1 bo'ladimi? Albatta bir bokal haligi suv, oddiy suv. Oddiy suv ichib. Iliq, ha? Iliq, ha, iliq. Qon bosimi me'yorlashi bo'ladi, me'yorlashishga harakat qiladi. Problema ma'lum. Undan avval qattiq ichib olaman. Keyin suv ichaman. Ertalab turib yana suv ichaman. Ana shunaqa. Bo'ldi. Sog'lom turmush tarzi. Ha, sog'lom turmush tarzi ko'rsatdi. Ko'rsatdi, o'z nihoyasiga yetdi. Yoningizga borishgan bor ekan. Qaysi vaqtingiz? Kunduz kuni keling qabul. Qabul. Qimmatmasa? Haligi so'rabdi. Dietolog. Haligi doktor mumkinmi desa, kiring maslahatgami yo konsultatsiyagami debdi. Qaysi bepul desa, maslahat bepul, konsultatsiya pulli desa, unda bitta maslahat bering desa, konsultatsiyaga yozilay debdi. Ana shunaqa. Eng muhimi ijodda to'xtab qolmayapsiz bugun. Yana ham yangidan yangi qo'shiqlar uchun mavzular izlanyapti va bugun ham Omonamon dasturida nasib etsa premyera taqdim etiladi. Hali hech qayerda chiqmagan. Aniqmi? Shunaqa deb va'da berib qo'yaveraylik. Premyera haqida keyinroq suhbatlashamiz. Keyin gaplashamiz. Keyinroq suhbatlashamiz. Surpriz bo'lib tursin-a. Ha. O'zi keyingi paytda qaysi ijodkorlar bilan ishlayapsiz? Mana ijodkorlarni ham ba'zan almashtirib turishadi. Nimagaki yangi nafas olib kirish uchun o'sha shoirlar bilan ham o'zgarib turadi, masalan, ijodiy hamkorliklar. Sizda ham shunaqa bo'ladimi yoki doimiy o'sha bir xil davom etadi? Qo'ldan kelgancha bir xil odamlar bilan ishlashga harakat qilamiz. Sababi bir-birimiz tushunib qolganmiz, bir-birimiz yo'nalishingiz biladi. Ani ko'z qisib ham bir-birimizni tushunamiz. O'shaning uchun ham qo'ldan kelgancha hozirgi kunlarda shu kompozitor aranjirovkachilar bilan ko'proq ishlayapman va matnlarni o'zim yozishga harakat qilyapman. Sherlarni, shoir bo'lib ketingi? O'z oldindan shoir bo'lganman deydi. Ana shoirlikka davom yo'q deb qo'yadi. Lekin qo'limdan kelgancha harakat qilaman. Nimaga desangiz, bu oilaviy kechinmalar, do'stlik, umuman muloqotlarimiz bor-ku, shu kechinmalarimiz, ko'rgan kechinmalarimizni shularni yozishga harakat qilaman. Ani oddiy bo'lsin, oddiy so'zlar ishlatib, sodda bo'lsin. Hamma tushunadigan bo'lsin deyman. Tilda qolsin. Albatta. Esda qolsin. Tilga oson o'rnashsin deymiz. Michael Jacksonning ijodini juda yaxshi ko'rar ekansiz. Ularni o'sha raqslarni ham hech sinab ko'rganmisiz uyda? Azgina harakat qilib ko'rganman, lekin mendan raqqos chiqmagan. Chiqmasa ekan, o'shaning uchun yig'ishtirib qo'yganman. Bitta tomonni eblab olaylik deb. To'g'ri qilgansiz. To'g'ri qilgan. Ozarbayjon ijodkorlarini ham yaxshi ko'rasiz, eshitib yurasiz. Birorta xirgiyo eshitsak bo'ladimi ozarbayjonchami? Ertalabdan zo'r ketadi. Ertalabdanmi? Har yoqda. Nazar tilida. Mayli. Ovozini taqillatib ko'ringchi, uyg'onganmikan? Ovoz hali uyquda ozgina. Uyqudami hali ham? Siz boshlab yuboring otaxon, biz davom ettiramiz. Xo'sh, qaysi qo'shiq aytamiz? Ozarbayjoncha qo'shiqlardan. Bu galar, dashli galar. Uni bilmayman. Yuragim qalbimdan bog'layam sana. Sen. Aziyat verermi seven sevene? Yüreğim kalbimden bağlıyam sana. Aziyet verer mi seven sevene? Yandırdım kalbimi yaman, ey kaşları keman, beni derde salan ay. Yandırdım kalbimi yaman, ey kaşları keman, beni derde salan. Yaşa. Hazır
Azərbaycan tilini biladiganlar, Azərbaycan tilini biladiganlar mazza qilishdi. Aksincha. Shaxsan men onam hozir ko'ryaptilar, juda ham yaxshi ko'radilar Mustafa akani. Kecha aytdim. Keladilar dedim. Rahmat, umrlaringiz uzoq. Onajon, mana, marhamat, keldilar. Tiriga. Sog' bo'lsin. Tiriga, notib ko'rmadingiz. Uxlamaganlar hali. Hozir siz uchun qo'shiq aytib beradilar. Onam taronalari bor. Albatta. Buyurdim bo'ldi hozir. Albatta. Shunaqa holatlar bo'ladi-da, masalan, ijodkorlarni hayotida o'zlari yaxshi ko'rgan qo'shiqlari bo'ladi, yaxshi ko'rgan insonlarga taqdim etadi. Bugun yaxshi ko'rganlaringizga, onajonlarga, barcha O'zbekiston onalariga taqdim etamiz shu qo'shiqni. Albatta. Marhamat, sizni sahnaga taklif qilamiz. Albatta. Onam. Marhamat. Yiroq ketsam yo'limga mushtoq kutganim Hofiz bolam deya elga tanitganim Jannat hidi kelgan Rayhonim onam Quvonchdan kulsa gar yuzlarida nur Har bosgan qadami izlarida nur Doimo sov bo'lsin shu baxtim erur Munisim eng shirin zabonim onam Onam, onam, onam Jannatim onam Dunyoda eng yaqin sirdoshim rahmat aziz onajonlarimiz baxtimizga doimo omon bo'lsin bemor bo'lganimizda shifokor yiqilganimizda madadkor bo'lguvchi volidalarimiz dunyo turguncha tursin omon omon bu omon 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 bu omon omon bu omon omon
Hurmatli teletomoshabinlar, barchaga yana bir bora xayrli tong. Bu Omonomon dasturi va biz davom etamiz. Iste'dodli xonanda do'stimiz Mustafa bugun bizni aziz mehmonimiz. Rahmat, hurmat ko'rsatib, izzat ko'rsatib kelganingiz uchun tashakkur va davom etamiz Umidaxon. Albatta, davramiz yana ham kengayadi. Bugun bizga erta tongdan yaxshi kayfiyat ulashaman degan juda ham ijodkorlarni safi uzilmaydi aslida Omonomonda. Har tong ertalab sizga eng saralarni ulashishga harakat qilamiz. Bugun mana shunaqa chiroyli kayfiyatda kelgan bir go'zal raqqosa qizimiz borlar. Ularni raqslarini ko'rib siz shaydo bo'lasiz, qolasiz. Gap so'zlariga ham shunaqa. Iste'dodli, ijodkor, hamisha harakatda, trendda bo'lishga harakat qiladigan raqs borasida ulug' ustozlarning ta'lim tarbiyasini olib, bugungi kunda o'zbek raqslarini nafaqat mamlakatimizda, balki dunyoning manaman degan shaharlarida, davlatlarida ijro etib kelayotgan ko'cha kuyda farqi yo'q. O'zbekcha raqsga tushib, shunaqa ko'ngillarni ziynatlay olgan ajoyib iste'dod sohibasi, iste'dodli raqqosa, xalqaro tanlovlar sohibasi, g'olibasi Alina Babeshko.� Алиночка, доброе утро. Салам алейкум. Салам алейкум. Хайрли тонг. Көрәсезме? Яшәп. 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 Алина ханым, мен шундай гүзел. Албатта, Алина ханым, біз өзбекләрнең урф-адатларын, мәдәниятләрен, һәм оша җиһатларыбызны яхшы күрәдләр. Кейинге пайда. Албатта, иҗтимаи тармактагы исемләрне һәм үзгәртеп Алина ханым дип койдылар. Өзбек сәнгатен, өзбек мәдәниятен яхшы күрәмен. Өзбек таамларын яма. Таамларын жуда ям яхшы күрәмен. Өзбек урф-адатларын yaxshi ham o'rganishga har kuni ko'proq o'rganishga harakat qilaman. O'zbeklarnichi? O'zbeklar qolib ketyapti. Sizlarni oralarda o'zi yashayapman-ku. Sog' bo'ling, sog' bo'ling, umringiz uzoq. Sizni ko'p ijtimoiy tarmoqlarda ko'raman. O'zbek liboslarida paydo bo'lasiz har doim, juda ham yarashadi va ba'zilar aytadi, bu libos insonni baribir o'zgartiradi. Albatta his qilaman. O'zi o'ylaymanki, raqqosalar nafaqat sahnada milliy kostyumlarda yurishi kerak. Oddiy hayotda ham baribir ham ko'pchiliklar aytishadi-ku, yo'q, raqqosa da sahnada faqat hayotda oddiy inson yo'q. Men o'ylaymanki, baribir ham raqs yo'nalishi bu alohida san'at turi. O'shaning uchun biz alohida da ko'chada bo'lsa ham hayotdagi kiyim baribir ham bilinish kerak. Mana qarang, do'ppilari, sochlar o'rilgan, qanday chiroyli. Davlat tadbirlarida ham xumoqush timsolda chiqdilar, ko'rib juda xursand bo'ldik. Menga o'zi o'sha raqsni, o'sha salonni haqida 3 kun oldin aytdi. Kostyumim hech kim bergani yo'q, aytgani yo'q o'sha raqsni haqida. O'zim bunchalik darajada orzuim bo'lgani uchun juda ham harakat qildim. Kostyumni qayerdan topdingiz? Boqishun tutibdilar. Yasadik. Hech mana yaqin. Men bo'laman xumo o'zi. Aslida xumo menman. Xumo menman. Yangi O'zbekistonda xumo qushga o'xshagan haykali bor. Haykali bor. O'shanga moslab o'sha xumo qushga o'xshab chiqaman bayram kuniga o'zimga maqsadini qo'ydim. Keyin qidirib-qidirib yo'llarini topib qildirdik. Obet tikdingizmi yoki? Yo'q, tiktirdim, конечно же. O'sha qanotlarini 3 marta biz yasadik. Birinchi marta juda ham noqulay bo'lgan. O'sha birinchi juda ham og'ir bo'lgan. Ha, to'g'ri. Erib ketib nega edingiz? Ertasi kunda o'sha bayramdan keyin ko'kardi butun mani.
badanlarim ko'kardi, juda ham og'ir bo'lgani uchun. Nima bo'lishi kerak? Mana faqat yetish oson. Aytmabsiz-da, aytmabsiz biz borib yordam berardik. Qanotlaringiz bundan mundoq turardi-ku. Hozirga yetish oson bo'lmadi. O'sha qanotlar bilan faqat yurishim kerak emas-ku. O'sha qanotlarim bilan ham men butun sahnada harakat qilishim kerak. Jeniyalar bo'ladi-ku. Ha. Ancha tayyorlanib ketdilar. Tajriba. Bilmaysizlar uchun. Ancha tayyorlanib ketdilar. Kecha o'zi uxlamaganliklar asosiy sababi shu. Bir ikkita so'zlar. Hozir bekorga uyqu bo'lgani yo'q. Google ga kirib ham. Eng asosiy gaplarni albatta bu orzularimdan Alisa bilan gaplashdim. Alisa dedim. Ertaga Alina keladi. Tanisanmi? Давайте dedim. Переводи dedim. Alisa bor bo'lsin. Alisa senga. Mana o'zbekchani yaxshi gapiryapsiz. Yaxshi emas, ozgina o'rganishim harakat qilaman. Kim o'rgatyapti o'zbekchani? O'zbek do'stlaringiz bormi? Yaqin bunaqa o'zlashtirishga menimcha yaqin o'zbek do'stlar kerak. Albatta, do'stlarim bor. Bundan tashqari ustozlarimga rahmat aytmoqchiman, minnatdorchiligimni bildirmoqchiman, chunki birinchi ko'rsatuvlarga borganimda ular menga o'sha matnni yozib berardilar. O'sha matnni o'rganib kelardi. Hech narsani tushunmasdan to'g'risini. Nima deyotganimni bilmasdan. O'sha menga so'zni bergan paytlarda men o'sha yodlangan narsani aytib berardim. Bilmaslik pand bergan holatlari bo'lganmi Mustafa sizda? Bo'lgan unaqa narsalar. Qayerda chet el safarlarida nima deb qilgan? Qizig'ini aytayman, mana ruschani yaxshi gaplashamiz, yaxshi bilamiz-da, lekin shunaqa vaziyat bo'lib qoladi, umuman gapira olmay qolasiz-da. Hayajon bo'lsa. Hayajondan gap shunaqa vaqtli ko'p bo'lgan. Alina, nega qo'ng'iroq qilganimda keyingi paytda intervyularga bormayapman dedingiz? Qayerda sizni xafa qilishdi? Xafa yo'q, meni hech kim xafa qilmagan. Raqs san'atida ham o'zimni o'rnim bor. O'shani uchun prosta tak kelib kegim kelmayapti. Ha, nimadirga erishib, nimadirga bir narsa qilib, yangi bir yangilik qilib, yangilik bilan kegim, yangilikli bilan kegim kelyapti, yangi raqslarim bilan kegim kelyapti. Biz ham ijod qilamiz. Biz ham faqat eski qo'shiq aytasizlar-ku. Yangi raqs qo'yibdilar. Bugun xayriyat yangi qo'shiq bor. Bugun biz ham yangi raqslarni o'rganamiz. Qaysi raqsni o'rganishga harakat qilyapsiz? Mana o'zimizni juda chiroyli munojot, tanovor, shu kabi raqslar oltin meros juda ko'p-ku. Albatta, biz oltin merosdan boshlaymiz. O'zimizni raqs sohasida o'zi aslida biz o'sha meroslarni o'rganishimiz kerak. O'sha raqs meroslarini o'rganib, bundan keyin biz o'sha yangi raqslarni o'zimiz ijod qilamiz. Hozir kelinglar improvizatsiya qilamiz. Endi sandek, qani? Jonona. Unda turishim kerak keladi. Yashang. Yashang. Jonon qayda duray. Ajab yora. Avjiga chiqamiz, ha? O'zim har joydaman, ko'nglim senda duray. Qadamizga gullar ochilsin. Hey yashang. O'zim aylonayin shahlo ko'zingdan ey, qadamizga gullar ochilib ketsin. Yashang, rahmat. Yashang, yaxshi sostav bo'lar ekansizlar. Yaxshi bo'ldi. Lekin bitta ashulingizni bilaman men. Qaysini? O'sha ashulingizni orqali tanimasizmi? Qaysi qo'shiqlarni? Qaysi qo'shiqlarni yaxshi ko'rasiz? Qirolicha. Ha, uni ham ijro qilib beradilar. Hozir ana endi sevsammi taronalari bor Mustafa akani sahnaga taklif qildi. Buni ham o'rganib turing. Birinchi, o'shani eshitamiz, keyin u ham bo'ladi. Sevsammi degan qo'shig'im ham bor. Uni ham bilib olasiz bahonada. Siz uchun ijro qilib beramiz. Didor shirin mehr ko'zda bo'lyapti. Ketdik. Bugun qo'rgan olasiz. Davom etamiz. Mustafa kuylaydi.
Hozir seving deydi-yu. Seving. Hozir seving. Hozir borib seniki deydi. Keling, Alina, va muhabbatni ta'siri bu mana, keling. Yo'q, hurmatni ta'siri. Ustim, ijodingizning ikkinchi davri boshlanadimi deyman bugun, ha? Bejizmas, bejizmas. Kelin uxlayotgan bo'lsin-da. Ha? Nimaga? Chiroyli anaqa nima desa bo'ladi? Improvizatsiyalari zo'r, qoyil qoldik, harakatlar texnikaligiga gap bo'lishi mumkin. Faqat men ham azgin raqsni tushunaman. O'zim raqsga tusha olmasam ham, xuddi sizdan ashula ayta olmagandek. Lekin men tushunaman raqsda sulhi bor degan gap bor. Sevgi, muhabbat haqida gap ochildi. Tushunib, ijrolarida bor. Boshlovchilik ham sizda zo'r chiqadi. Yaxshi, yaxshi. To'xtamasdan gapiryapsiz. Bu omon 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 na na hey bu omon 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 na na bu omon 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 bu omon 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 omon. Hurmatli teletomoshabinlar, omon omon dasturi davom etadi va dasturimizning eng qiziqarli, eng hayajonli va haroratli, zavqli onlariga yetib keldik. Ayni payt kimdir ko'chaga uyumushlar bilan otlangan bo'lsa, yo'lingiz oq bo'lsin, ravon bo'lsin deymiz. Sog' borib, omon qaytib keling. Lekin o'zingiz shoshma, lekin shoshmang. Hozir shunaqa chiroyli raqs bo'ladi, u kayfiyatni 150% ko'taradigan raqs. Ey, Xorazm lazgisiga jonli-jonli raqsga tushib bilasizmi? Tayyor. Xorazmskaya песня. Lazgi. Canlı canlı. Tanıt. Demek. İcra etadi. Alina Hanım. Marhamat. Ağa adam gandin. Yüzünde hal göründü. Şekeri kandın ile. Lebinde bal göründü. İki gül için baktı ikbal küründü. Kalbi bestin sauli gonçan hal küründü. Kimni siver yar sen sülemanayi peri. Kaserleri Firuze yakmışsın kayısı kanı gövheri. Sana bende buluttur hüsn aleminde beri. Özün saldın kalbime kimme gözümden neri. Kimni siver yar sen Süleyman ey peri. Bana bir baba, bana bir baba, bana bir bak bak bak. Mana bir baba. Gönlüm buldu bir kara, seni görüp iyi melek. Aslını beyan eyle, gitme yolunda. Kıyınından çıktı yürek. Kimni siver yarsan Süleyman ey peri. Bana bir baba, bana bir baba, bana bir bak bak bak, bana bir baba. Ya umur ve bir şey.
tavusmayda qadam basib yarama kimni sevir yarsan sullama aytari mana bir baba mana bir baba mana bir bak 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 mana bir baba Kimni sevir yarsan sulla mana ipeli mana bir baba mana bir baba mana bir bak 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 mana bir baba mana bir baba mana bir baba mana bir bak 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 mana bir baba mana bir baba mana bir baba Afari Alina xonim katta rahmat Men uzr so'rayman, uyga ham qaytishim bor edi. Qayta qoldingiz. Uyga borib keling. Ertaroq qaytdilar. Bu raqsga qancha energiya, qancha kuch, qancha his tuyg'u talab qildi. Qarsachalib charchab qoldingiz. Qo'lim qopladiz lekin. Armonlari ushaldi. Nima deyapsiz? Kutmadim. Shuning gapirasizmi? Ofarin. Bittani cho'g'irmadingiz. Cho'g'irmaydingiz. Shu. Lekin sizni taklif qilsa zo'rda to'yga. Ham qo'shiq aytib bera olasiz. Endi haligi fikr menga tegishli. Professional. Hamma joyda, hamma sohada. Otangizga rahmat. Ana. Rahmat. Va juda ham chiroyli raqs bo'ldi chindan ham, Alina xonim. Ko'z tegmasin. Rahmat kattakon. Sizlarga yoqam bo'lsa, men juda ham xursandman. Voy, hammaga yoqdi. Bitta inson mana o'zini ushlab tura olmasdan sahnaga zo'r. Fokan o'yini berardilar, lekin Anvar akam o'ynadi. Anvar akamdan. Kim turdilar? Endi xopizlar ko'ryapsiz-ku, menga boq, menga boq deyapti. Shularni o'rinda bo'lib turdim-da. Yo'q, prosta bundan oldin aytdingiz-ku Mustafa, men shu yo'nalishi bo'yicha keta olmadim. Men bitta yo'nalishni tanladim. Menimcha o'shaning uchun var ekan, men bilan raqsga tushdim. Rahmat. Yo, siz bilan raqsga tushish haqiqiy zavq. Rostdan, chunki o'zini ishini yaxshi ko'radigan, san'atni taqdiri deb bilgan qizimiz. Qo'llab-quvvatlashimiz kerak. Qoldik. Xudo xolasa istiqbolingiz porloq singlim. Albatta. Omad. Xolasa aytganingiz kelsin. Rahmat kattakon. Yana ham kayfiyatni ko'taradigan jarayonga o'tsak. O'zbek filmlarini ko'rasizmi? Ko'rdingizmi o'zi? Yoqyaptimi? Eski retro filmlar, kinolar. Shumbola bolani ko'rdim. Shumbola. Shumbola bolani. Yangi film. Shumbola bolani. Yangi film Shumbola bola. Aslida Shumbola bola bo'lganda. To'g'ri. Shumbola bola bo'lganda endi. To'g'ri. Hozir Mustafa aka, Alina sizga o'zbek filmlaridan iqtiboslarni o'qiymiz. Qaysi filmdan ekanligini aytishingiz kerak. Kelangiz. Mustafa aka siz ham ozgina tajriba bor. Sizga ishonamiz. Bitta komandasizlar. Ha, bitta jamoasiz. Yordam berishingiz mumkin. Men boshlay qolayman. Ha, boshlang. German degani kim bo'ldi ekan? Shumbola. Ha. Bu German deganlari. Ha? Oldi tomonida ko'zi bor. Oldi tomonida ko'zi bor va qanoti bor bu maxluq emas. Deydi-ku. Baq qiladi-chi. Aytdim. Navbatdagisi. Hukumat ishlariga aralashmanglar dedi. Shumbola bola ko'rganmidingiz? Qiladi. Shunaqa joyini eslab ko'rganmidingiz? Aniqmi? Shumbolami? Ha, shumbola. Ketdi. Kamina Xo'ligur sartaroshlardan ayollar prichoskasi bo'yicha mukofot olganman. 1970. To'lar bor. Ofarin. Sizni bilan kamo. Yaxshi bilarkanlar. Ha. Qani? Erkak kishi. Rulga kirib gapiring, rulga. Ha, rulga. Erkak kishi xotinni yaxshi yomonligini qayerdan biladi? Ha. Erkak kishi xotinni yaxshi yomonligini qayerdan biladi deydi. Tanishdi. O'g'lim. Ovqating yemaysan? Ovqating yemaysan. O'sha kino. O'sha. Mahallada dudu gap. Ey, yaxshi. Ofarin. Ha. Ofarin. Anvar aka, navbatingiz. Bugun paxtakor komandasiga nimadir yetishmayapti. Men yetishmayapman, men. Anaqa.
شو شكل؟ خايسة. يا وش مس؟ يار يار. يا شين. أوفرين أوفر. فاير فاير. زليدي. يار يار يار. كم مزليده؟ باختيار اختيارف. رحمة لي صايب خجيب لا. اسمه اسمه. خاص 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 خاص. توب سيز. خاص تختار تري. شاشر متريله. خاص بار. باش خارف أنا عايتين خش فهمسه. يا يا تختار تري خاص. هب اللي جانم ده سرام. زخرة. شخص إسلامي ما تورسه. خاص برازن سون. İstəşə oramız. Davam etəmiz. Ha, songisi. Endi ko'pchilik biladi. Sizni hamma yomon ko'radi. Oyim, dadam, qishloqdagi odamlar, magazinchi qayboldi. Siz hammaning ishiga aralashibr ekansiz. Uyuncha. Yana bitta bor. Mayli. Endi u boshqa filmdan lekin, qani? Zulfiyani axtarsha. Ana. Ana, o'faring. Juda ham e'tiborli ekanlar, qoyil. Yotib olib kino. Gollywooddan bo'lmaydi. Bu endi bu kinolarni bilmaslik. Bilmaslik. Ana eslinchi kelinlar qo'zg'alonida, suyunchida qaysi kelinlarni ya'ni sovchilikka boradi? Qaysi kelinlar uchun sovchilikka boradi? Qaysi kelin uchun boradi? Mayli. Suyunchida. Choy, choy, choy. Abdullani xotini. Choy ichadi bular. Kim? Ismi nima? Yaqinda intervyu berdilar. Yo'q, yo'q. Sharofati chaqiradi. Sharofat to'g'ri kelmaydi. Zato uni ham bilaman. Alo, ana. 8 ni zo'rg'a bitirdi deydi. Shunday tajang. Yo'q, bu ish yoqmas. Dangasa. Ismlari kelmayapti-da. Nadan. Na harfidan. Nafos. Yo'q, yo'q, yo'q. Shunaqa. Yo'q. Qo'shiq ham bor. Yo'q, yo'q, xos. Nazire. Oh! Nazire. Aşkına geliyor koyu. Sıraları yam zor. Sıraları yam yakşı iken. Fotrengiz yakşı iken koyu. Şimdi... Sarafat diye mi taptılı? Bolali'den kurup... Kottabu gelmiş. Kottabu gelmiş. Elbette ki oyunu ulu orsak değil mi deyisler? Böyle. Elbette. Yaşı iki oturdu. Boş oyuna mı varım? Bugün keyfiyat olsun. Bula yam oyna seled. Fakat şuna... Bu fakat siz üçün. Gel birge. Bir gün. Bu ne basıp tılay ödemediniz de. Birini tarlaş iskeri. İkide xonandalarni aytamiz. İcod borasiz, sizga yoqish borasida yoki hurmat jihatidan bittasini tanlaysiz. Hech qanaqa qanaqadir yolg'on yashursiz. Umar Shamsiyev yoki Jasur Mavlonov? Umar Shamsiyev. Umar Shamsiyev yoki Vohidjon Zoqov? Umar Shamsiyev. Umar Shamsiyev yoki Jasur Umirov? Umar Shamsiyev. Umar aka, endi Umar bilan qadrdon o'rtoqman. Uyat bo'ladi, uyat bo'ladi, o'y. Qolganlar bilan o'rtoqman. Uyat bo'ladi, uyat bo'ladi. Umar Shamsiyev yoqmi hujumar? O'rtoqmiz, yaqinmiz. Ko'proq endi Umar yaqin bo'lib ketdi. Yoshlikdan katta bo'lganmiz. Savolning javobi Umar Shamsiyev bo'ldi, yetadi. Umar Shamsiyev yoki Yoqmi Hujumarov? Umar Shamsiyev. Voy, Umar Shamsiyev yoki Imron? Umar Shamsiyev. Umar Shamsiyev, Zohirjon Jo'rayev. İkkalasi. Yo, bittasini tanlash kerak. Umar Shamsiyev. Umar Shamsiyev, Shohjahon Jo'rayev. Umar Shamsiyev. Umar Shamsiyev, Botir Qodirov. Umar Shamsiyev. Ya, nimadir bo'lgan. Umar aka qanchadir. Umar yaxshi ko'raman, juda yaqin o'rtog'im mana. Xo'p, shaddiy muxlisi. Umar Shamsiyev, Hamdam Sobirov. Muxlis sifatida. Umar Shamsiyev. Voy, Umar Shamsiyev, Ulug'bek Rahmatullayev. Umar Shamsiyev. Bu ham okam, bu ham o'rtog'im. Ikkalasi. Yo, bittasida. Mayli, bitta Umar Shamsiyev, Ulug'bek. Ulug'bek ham tanlayman, Ulug'bek. Ulug'bek Rahmatullayev, Shohruxxon. Shohruxxon. Shohruxxon yoki Mustafa? Shohruxxon. Yaxshi. Yo'q, Umar Shamsiyev demadingiz. Yo'q, anaqa Shohjahon Jo'rayev. Ancha yaqin ekansiz Umar aka bilan. Borsam bo'ldingiz-a? Umar bilan biz har cherizdan ko'rishamiz, kunora ko'rishamiz, futbollarga boramiz, choyxonalarda o'tiramiz. Endi yaqin o'rtoq bo'lganmiz. Yot bo'ladi dedim-ku. Yot bo'ladi dedim-ku, bo'ldi. Shu joygacha ekan-da. Mustafa va Shohruxxon deganda nimagadir Shohruxxon tanladingiz. Nimadir yoqadimi? Qo'shiqlardan. Mendan ancha yaxshi, shuncha. Qaysi tomonlama? Qaniydi, menda ham xuddi shunaqa bo'lsa. Nega unda Ulug'bek Rahmatullayev yo Shohruxxon deganingizda? Tanladim-ku, hech kim xafa bo'lmasin deb tanladim. Hech kim xafa bo'lmaydi. Yaqin odamlarimiz, Ulug'bek ham, Shohruxxon ham. Hammaligisi yaqin. Lekin Jasur Umirov, Yorqin Xo'ja hozir xafa bo'lib o'tirishibdi. Endi ular xafa bo'ladigan odamlar emas. Mendan xafa, chunki ularga shunaqa vaziyat tushib qolsa, ular ham meni tanlashmaydi, bilaman. Shunaqa vaziyat tushib qolsa, ular ham baribir yaqin odamim. Vohidjon Isoqov bilan birga boksga tushgan ekansizlar. Ha, bir ko'rsatuvda hazil. Hazil tariqasida. Yutgan. Yutgan. Do'stlik yutgan. Do'stlik yutgan. Do'stlik yutsin. Vohidjon, men yutganman deydi. Yutgan bo'lsa yutgandir balki. Ha, siz yutqizib bergansiz. Balki yutqizib bergan. Ko'proq yutqizib berganman. Xursand bo'lsin. Yangi chiqib yotgan payt edi-da. Artsiz, martsiz. Uni yangi chiqib yotgan payt edi. Kimdir uni
qo'llab quvvatlab poddershka qilish kerak bo'lgan payt. Ayt. Lekin 10 ballik tizimda 9 ni olyapti. 20 ball. 20 ball. Yangi premyera bor bugun. Premyera tarona haqida ham suhbatlashsak. Oying qani? Ya, qanaqasi bu? Kimdan so'rayapsiz? Oying qani degan tarona. Farzandlardan so'rayapmiz. Sababi har bir erkak kishi uyga kelganda birinchi bo'lib qidiradigan insoni bo'ladi o'zi. So'raydigan ham odami bo'ladi-ku o'zi. Oying qani? Oying qani deydi. Yaxshi ma'nodagi chaqiriqda. Yo'q, oying qani deymi yo'q. Uyg'onganingizda ham oldingizda farzandlaringiz o'ralashib yurgan bo'lsa, oying qani deysiz. Ichidan kelasmi? Qanaqadir dastaxonga o'tirganingizda ham oying qani? Eng nima desa bo'ladi? Dolzarb chiroyli savol, chiroyli savol. Dolzarb ayolga ham yoqadi, erkakka ham yoqadi. Oilida ham mayli, u dolzarb savol. Rahmatli otam kelganda onang qani dedi. Onang qani deb chaqirdi. Oying qani, onang qani? Chunki bu o'zbekchilikda so'raladigan inson bo'ladi. O'zi xonadoningiz. Ayolingiz ham xursand bo'ladi, darhol uyga kelib oying qani. Hammaga shunaqa qo'sha qarish nasibsin. Naqa bo'lishdi. O'shaning uchun o'sha ayollarimizni hurmat qilib, ayollarimizni nima desa bo'ladi, doim qo'llab-quvvatlagan holatda shu qo'shig'iga qo'l urdik. Ijodkorlari kimlar? Ijodkorlari o'zim, deydi-yu, raqsida ham o'zim. Mat bilan o'zim. Ijodkorlari ham o'zim. Musiqasini Baxtiyor Qurbonov degan akamiz, yaxshi aranjirovchi akamiz bastalab bergan. Siz o'zingizniki. O'zini o'zim yozganman. Safo, eng muhimi mana shu umumlashtirilgan bitta gap, siz nishonga urushni bilasiz. Qayerdan? Bu qo'shiq nimadir topishni. Ijtimoiy qo'shiq. Ijtimoiy qo'shiq. Bitavoy demoqchi. Oilaviy. Oilaviy qo'shiq. To'ppa to'g'ri. Shuning uchun семейная песня. Да. U maishiy bo'lmaydimi, nabodo? Maishiy. Maishiy. Uni bitavoy. Ha, o'shada oilaviy, ijtimoiy hammasi. Ijtimoiy degani bu umumiy ma'noda. Bizni hayotiy qo'shiq deydi. Hayotiy. Eshitamiz Anvar aka. Bu qo'shig'i eng qizig'i faqat eshitish kerak. Ha, faqat eshitish. Raqsga tushsa mikrofon. Telefonim orqada edi. Mustafodan premyera. Onang qani? Oying qani? Qani marhamat. Tabriklaymiz. Oying qani? Oying qani deb. Keling, keling. Qani shu yerdaman deb yuboringlar. Aytdilar, aytdilar. Ijodkorlarimizga katta rahmat. Albatta. Mustafa, ijodingizga omad, muvaffaqiyat. Alina xonim, sizga ham omad tilaymiz. Ko'rib xursand bo'ldik. Mana shu latofat, husn-u maloqat, go'zallik sizni hech qachon tark etmasin. Hammasi oldinda. Buguningiz eng go'zal insonlar bilan, eng go'zal xotiralar bilan kechsin. Mustafa sizga, Alina xonim sizga muxlislarni muhabbatini tilab qolamiz. Menimcha san'atkor uchun eng katta mukofot shu. Eng keraklisi ham shu. Agarda ko'rsatuvni oxirigacha ko'ra olmagan bo'lsangiz yoki boshlog'ini ko'ra olmagan bo'lsangiz, YouTube tarmog'ida bizning alohida sahifamiz bor. Bu yaxshi gapingiz bormi? O'ylab ko'ring. Mana shu ham yaxshi gap. Yaxshi gap. Ikkita obunachilarimiz allaqachon biladi. Ya, taklif qo'yishim aytishim shartda shu izohlarni yozib qoldirishingiz mumkin. Albatta. Bugunchi esa xayrlashamiz. Yana omon-omon dasturda ko'rishguncha azizlar. Omon bo'ling. Salomat bo'ling.